En katta dalil. Allohning borligiga eng ulkan dalillardan biri galaktikamizdir. O'zimiz yashab turgan yer va uning atrofidagi sonsiz sanoqsiz yulduzlar haqida fikr yuritib o'ylab ko'rsak, kishini hayratga soladigan darajada ajoyibotlarni ko'ramiz. Bularga insof bilan nazar solgan kishining albatta yaratuvchining ulug'ligiga iymoni ziyoda bo'lmasdan iloji yo'q. Qur'oni Karimdagi ko'pgina oyatlar ham insonni mana shu borliqning yaratilishiga, osmonu yerga nazar solib fikr yuritish va ularning sirlarini bilib, o'zining iymonini baquvvat qilib, shak shubhalarini o'zidan yiroqlashtirishga chaqiradi. Jumladan Yunus surasida "Qulunzuru maza fis samawati val ardi" deyilgan. Ya'ni sen osmonlar va yerdagi narsalarga nazar solinglar deb aytilgan. A'rof surasida esa "Avalam yanzuru fi malakutus samawati val ard va ma xalaqallohu min shay'in va an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun". Osmonlar va yerning mulklariga, Alloh yaratgan narsalarga va ajab emaski, ajallari yaqinlashib qolgan bo'lishiga nazar solmaydilarmi? Ana undan keyin qaysi hadisga, gapga iymon keltirurlar? Qur'oni Karim ta'biri bilan aytganda, mana shu borliqqa nazar solib, undagi hikmat va sirlarni bilib turib ham Allohga ishonmaganlarga boshqa dalil yo'qdir. Chunki shularni ko'rib turib, Allohga ishonmaganlarga boshqa dalillar ta'sir qilmaydi. Mu'minlar esa shu borliqni yaratishini Allohning borligiga dalil qilib keltiradilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Xalaqallohu as-samawati val-arda bil-haqqi inna fi zalika la-ayatan lil-mu'minin" degan. Ya'ni Alloh osmonlar va yerni haq ila yaratgandir. Albatta bunda mu'minlar uchun oyat, belgi bordir. Josiya surasida esa "Inna fis-samawati val-ardi la-ayatin lil-mu'minin" deyilgan. Ya'ni albatta osmonlar va yerda mu'minlar uchun oyat, belgilar bordir. Borliq nima degani? Munajjimlarning aytishicha, yerimiz quyosh sistemasidagi bir kichik sayyora hisoblanadi. Quyosh sistemasi esa umumiy galaktikadan bir parcha. U esa o'z navbatida munajjim tili bilan aytganda yulduz shaharlari to'plamidan bir shahar xolos. Xo'p, galaktikamizdagi yulduzlar nechta? Oddiy ko'z bilan qaraganda yerdan turib ko'rish mumkin bo'lgan yulduzlar soni 6000 tadan oshmaydi. Lekin maxsus asboblar orqali kuzatilsa, butunlay o'zgacha manzaraning guvohi bo'lamiz. Yulduzlarning umumiy soni 40 milliondan 100 ming milliongacha bo'lishi mumkin. Bu yulduzlar hajmini nisbat keltirish yo'li bilan ta'riflasak, quyosh ham shu yulduzlarning biridir. Lekin u bizga yaqin bo'lganligi sababli katta ko'rinadi xolos. Aslida quyosh o'rtacha yulduz hisoblanadi. Hozirgi vaqtgacha kashf qilingan yulduzlarning eng mittisi Van Manin yulduzi bo'lib, u yerdan ozgina kattaroq. Shunday yulduzlardan million donasini olib, quyoshni ichiga joylashtirsa, yana bo'sh joy qolar ekan. Boshqa bir yulduzning nomi Mankabir Javza bo'lib, kattaligi shu darajada ekanki, quyosh hajmidagi yulduzlardan bir necha millionini uni ichiga joylasa bo'lar ekan. Endi bu yulduzlarning bizdan uzoqligi haqida fikr yuritib ko'raylik. Fazodagi yulduzlarning bir-biridan uzoqligini tasavvur qilish uchun quyosh galaktikasidagi yulduzlar torgina bir burchakda qolib ketgan yulduzlar hisoblanishini eslashning o'zi kifoya.
Misol uchun quyosh bizdan 93 million mil uzoqlikdadir. Ya'ni oyga qaraganda 400 marta uzoq. Lekin boshqa yulduzlar masofasini o'lchamoqchi bo'lsak, bizga million yoki trillion hisobi ham yetishmaydi. Shuning uchun ham munajjimlar masofani o'lchash uchun yorug'lik tezligini ishlatadilar. Ularning hisobicha yorug'lik tezligi sekundiga 186 ming mil ekan. Quyosh galaktikasidagi uzoq sayyoralardan biri Plutondan chiqqan nur 4-5 soatda yerga yetib keladi. Boshqa galaktikadagi yulduzlardan chiqqan nur 4-5 yilda hozirgacha eng kuchli asboblar bilan ko'rishga muvaffaq bo'lingan yulduzlardan chiqqan nur esa 2 million yilda yetib keladi. Yana e'tiborga sazovor narsa shuki, galaktikamiz o'z o'qi atrofida sekin aylanadi. Albatta, mana shu milliardlab yulduzlar va ularning tartibli ravishda tizilib turishi, ma'lum bir qonuniyatga binoan harakatlanishi, bir-biri bilan to'qnashib ketmasligi Allohning borligiga ochiq, oydin dalildir. Qur'oni Karimning Voqiya surasida Alloh taolo aytadi: Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum va innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Yulduzlarning manzillari bilan qasam ichaman. Albatta, agar bilsangiz, bu ulug' qasamdir. Buning siriga faqat yaqindagina munajjim olimlar ulkan teleskoplar orqali koinotning maxfiy sirlarini qisman o'rganganlaridan so'ng tushunib yetildi. Einstein shunday degan edi: Mening dinim chegarasiz bir ulkan ruhga bo'lgan ajablanishimdan iboratdir. Bu ruhning qudratidan bizning arzimas aqlimiz o'zi idroq qilganicha ba'zi bir narsalarni kashf qilgan xolos. Bu chuqur iymonni va oliy ilohiy kuchni tushunib yetish uchun mana shu koinotga qarab tursam, Allohning borligini qalbimga soladi. Iqtibos tugadi. Amerika tabiiy fanlar akademiyasining a'zosi Marit Stenli shunday deydi: Borliqdagi barcha narsalar Allohning borligiga guvohlik beradi. Uning qudrati va ulkanligiga dalil bo'ladi. Biz olimlar bu borliqdagi ba'zi bir narsalarni tekshirib ko'rganimizda Allohning hikmati, qo'li va qudrati bilan yaratilgan narsalarni mulohaza qilishdan nariga o'ta olmaymiz. Iqtibos tugadi. Shunday ekan, biz borliqni ko'rib turib, uning haqiqatlarini bilib turib, Allohga ishonmay nima qilamiz? Aniqrog'i, Qur'oni Karimda keltirilgan quyidagi oyatlarni takror esga olmay ilojimiz yo'q. Inna fi xalqis samawati val ard va ixtilofil layli van nahari laayatin liulil albab allazina yadhkurunalloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim va yatafakkaruna fi xalqis samawati val ard Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Albatta, osmonlar va yerning yaratilishida va kecha kunduzning almashinishida aql egalari uchun belgilar bor. Allohning tik turgan, o'tirgan va yonboshlagan holida eslaydigan osmonlar va yerni yaratilishini tafakkur qiladiganlar: Robbimiz, buni bekorga yaratganing yo'q. O'zing poksan, bizni olov azobidan saqlagin, deb aytadilar.